Ikkita variantim bor. Xalqi duosini olaymi? Telefonchilarni qarg'ishda qolaymi? O'zbekistonning patriotlar uchun chiqarilgan eng ko'p pul qo'yib, juda ko'p sovg'aga olinadigan telefonni yarim naqdga qo'yib qo'ysam, sotuvchilar tinmay qarg'asa kerak. Upakovkasini o'zi ham san'at asari darajasiga chiqarilgan, polietilen yoki qog'ozlardan ishlanmagan, polностью mebeldan qilib lak urilgan, ustiga gerb rasmi ham tushirib qo'yilgan. Upakovkasida ham, dokumentida ham gerb rasmi tushirilgan, hamma joyi zamishli materialda qilingan, ichini ochsangiz беспроводной zaryad beradigan chashkasi, adapteri va USB kabeligacha chiqadi. Lekin vida $500 vid beradi. Taxmin ko'ringlarchi, men buni narxini sizlarga necha pulgacha arzon qo'ya olaman? Telefon shunaqa iPhone X ko'rinishida, ekrani 9 dyum bo'ladi, orqa tarafi shishadan qilingan, полностью хромированный detallar bilan ободоклиgacha qo'yilgan. Telefon Android platformada ishlaydi, 8 megapiksel kamerasi bo'ladi, o'zini 64 GB pamyati bor, yana 4 GB operatsionniy pamyati bo'ladi. Boshqa joylarda 3 milliondan 3,5 milliongacha sotilayotgan shunaqa telefonlarni faqat va faqat Telegram va Instagram kanali obunachilari uchun bor yo'g'i $99 qilib beraman. Sotuvchilar nomeri Telegram kanalda, kanalga o'tib nomer olib bemalol sotasizlar bo'ladi.